توقف بقى الجيرويا خامة توقف بقى البلاد Akmal Nazarov hamda Bollywood Battle'ning ikinci mavsumu iştirakçısı Shahla xonim Alijonova. Davomli olsun. Qarsinglar, qarsinglar. Güzel. Nabat bilan gapiramiz yo bir gapiramiz? Ikkalamiz birdan. Keting. Bir kishi, lekin menga butun o'rnim yo'qdi. Yaxshi, zo'r, menga yaxshi. Siz gapiring. Rahmat, sog' bo'ling. Lekin bitta narsa, Akmal akani zo'r ijro qilish uchun Shahladan bitta kalla kerak ekan, bo'ldi. Dedi bo'ldi. Menga ha degan joylari yoqdi lekin gap yo'q. Biz ertalabdan kechgacha maqtay beramiz lekin 9-chi raqamlini hamisha oqlab kelayotgan inson bugun menimcha 20 ga loyiq aziz do'stlar. Mana bu qarsanglar sizga. Men bo'lganda 100 qo'yardim aka. Bugun rostdan boshqacha sizga. Ishoning. Shahloning energiyasi bo'ldi. Mana o'qis kelganda. Ha, mana o'qis keldi. Bu o'zi energiyada bariga Duracell'dan sal